24,5 ming dollarga olingan ikki xonali kvartirani uyda egalari убытка siga 2000 dollar shuni скидка qilib sotib yuboryapti ekan, do'stlar. Ya'ni 22,5 ming dollarga ikki xonali kvartira. Qulog'ingiz yaxshi eshityaptimi shu narxni, do'stlar? To'rtinchi etajdan, панельный, центр joyda joylashgan, bonusiga arendator bilan birga kvartira sotilyapti, do'stlar. Ya'ni shu kvartirani olib qo'ysangiz, 1,5 million so'mga ijarachi turadi, bemalol soqqani qilaverasiz. Xullas, 22,5 ming dollar deyapti uyda egalari, do'stlar. Обязательно yaxshigina tushib beradigan joyi bor. Manzil Dehqon bozor tarafda, Bulun atrofida, Toshkent viloyati Angren shahrida, do'stlar. Bu yerda mana birinchi xonamiz. Balkonni ko'rsatmaymiz, 1,5ga 3, akfa oynali. Bu yerda mana oshxonamiz. А так ijarachilarni qo'ymay, o'zim remont qilib yashayman desangiz, xullas, полный hamma narsa olib chiqib ketiladi. Ijarachi qo'ysangiz agar, 1,5 million so'mga qo'ysangiz bo'ladi. Bu tarafda mana hojatxonasi, bu yerda kiraverishi. Bu yerda mana, do'stlar, ko'rishimiz mumkin, ikkinchi xonamiz. Потолок lar 2ga 80 bo'ladi, lekin shart sharoit плачевный, yig'laydigan darajada. Agar hamma narsasini olib chiqib ketsa, ijarachilar tursa, chiroyli bir barakali, fayzli xonadon. To'g'risini aytgan yaxshi baribir, do'stlar. Batafsil ma'lumotni bilish uchun, uyda egasi bilan kelib baraka qilish uchun pastdagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Uyda egalari faqat "Inshaalloh, naqdga sotamiz" deyishdi, 22 500 dollarga. Xullas, manzili ham, narxini ham pastdagi raqamlarga aloqaga chiqib bilib olishimiz mumkin, lekin narxiga javob beraman, arziydigan kvartira, chunki uyda egalari bekordan bekor 24,5 ming dollarga olmaydi bu kvartirani. Obuna bo'lib, layk bosib, kommentariyada o'z fikrimizni yozib qoldiramiz.